non, erkinlik va ijtimoiy adolat. Qohiradagi tahrir maydoni, bundan 10 yil oldin. Orzular to'lib toshgan palla. 30 yil qudratda bo'lgan prezident Husni Muborak 18 kunda hokimiyatdan ketkazildi. Keyingi yillarda Misr jo'shqin siyosiy jarayonni boshdan kechirdi. Ammo erkin demokratiya borasidagi ulkan orzularga nima bo'ldi? 7 yoki 8 yil oldin bo'lgan voqealar boshqa takrorlanmaydi. Hozirgi Misr harbiylari dastagiga prezident Abdul Fattoh al-Sisi yanvar inqilobini nazarda tutmoqda. U Misrning siyosiy va iqtisodiy muammolarida inqilobni sababchi deb biladi. Ammo Muhammad kabi namoyishchilar uchun inqilob aybdor emas. U hukumatga qarshi namoyishlarda qatnashgani uchun bir necha oy qamoqda o'tirgandan so'ng Misrdan qochdi. Inqilob mag'lub bo'lmadi. U shunchaki barcha qudratni qayta jamlayotgan rejimga duch keldi. Rejim erishgan barcha narsamizdan mahrum qilmoqchi. O'sha vaqtdagi va hozir orzularingiz qanday? O'sha vaqtda erkin demokratik davlatni istagandim. Endi bo'lsa orzuyim Misrga qaytish. Mamlakatda muddatidan avval saylovlar bo'lib o'tadi. 2013 yili mudofa vaziri bo'lgan Sisi Muhammad Mursiyga qarshi harbiy to'ntarishga bosh bo'ldi. Mursi demokratik yo'l bilan saylangan mamlakatning ilk islomiy prezidenti edi. Mursiyga qarshi ommaviy namoyishlardan so'ng u ag'darildi. Sisi prezident bo'lgandan beri inson huquqlari tashkilotlari 10 minglab siyosiy tutqunlar haqida bong urib kelishadi. Biroq hukumat buni doim rad etadi. Sisi tarafdorlariga ko'ra, u mamlakatni saqlab qolgan. Bu xaos. Qonuniy me'yorlarsiz so'z erkinligi biror davlatga yordam bermaydi. Bu ayniqsa 2011 yildan so'ng yanada ahamiyatli bo'ldi. Undan oldin Misrda hech kim o'zini xavfsiz his qilmasdi. Misrliklarning ustuvor masalasi bu avvalo xavfsizlik, keyin iqtisod, undan so'ng demokratiya va siyosiy faollik turadi. Lekin ko'plab inson huquqlari himoyachilari bunga qo'shilmaydi. Mashhur faollarning ba'zilari yo qamoqqa tashlandi, safar qilish taqiqlandi yoki aktivlari muzlatildi. Jurnalistlarning ham ahvoli yaxshi emas. Misr jurnalistlarni ko'p qamaydigan davlatlar ro'yxatidan o'rin olgan. Ayni damda 30 dan ortiq jurnalist panjara ortida. Xolid al-Balshi 3 ta xabar saytiga asos solganlardan biri. Ularning barchasi yopilgan. Bu yerda yuzlab veb sahifalar bloklangan yoki senzura qilinadi. Rasmiylar ular soxta xabar tarqatgan deydi. Misr matbuoti eng yomon davrni boshidan kechirmoqda. Hukumat ovozimizni o'chirmoqchi. Ular nafaqat jurnalistlarni, balki so'z erkinligini nishonga olishgan. Yagona umidimiz qilayotgan ishiga ishonadigan jurnalistlarning borligida. Ular qiynalishi va hatto qamoqqa tashlanishi mumkin, ammo o'z kasbidan voz kechmaydi. 2011 yildagi ko'tarilish doim o'zgarishlarga bo'lgan kuchli da'vatni eslatib turadi. Ammo erkinlik ushalmas orzuga aylangandek. Hatto tahrir maydonining ko'rinishi ham o'zgardi. Yorqin ranglarga bo'yaldi. Ammo umidlar ko'mildi. Namoyishlar ortiq bu yerda xush qarshilanmaydi.